Yam yashil ko'kalamzor saharli surt xohladim. Ham yashab, ham dam olib hayotimni bog'ladim. Yam yashil saharli surt ko'kalamzor xohladim. Manga bahona qilma, boshqasini bilmadim. Quyosh chiqar tomondan, tongda ochiq havoda, eng foydali shaboda dunyoda, dunyoda. Joy nomi nima deyapti? Sahar resort atalyapti. Menga boshqa joy dema, ko'nglim shuni xohlayapti. Joyi nomi nima deyapti? Joylashuvi ham yoqyapti. Menga boshqa joy dema, stop, ko'ngil to'lmayapti. Sahar Resort musaffo tong otishi sahardan boshlanadi.